Dasturimiz davom etadi. Qashqadaryo viloyati Qarshi tumani Qovchin qishlog'ida joylashgan Abul Muin An-Nasafi ziyoratgohi muborak qadamjolar sirasiga kiradi. Obod qilingan ziyoratgohdan muxbirimiz Muhriddin Jalolov xabar qiladi. Qarshi tumanidagi Abul Muin An-Nasafi ziyoratgohi avvallari juda ham xaroba va tashlandiq ahvolda edi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan bu yerda obodonlashtirish ishlari jadallikda olib borildi va mahalliy va xorijiy sayyohlarning tashrif buyurishlari bunga sabab bo'lmoqda. Keling, Eldor aka, bu yerga bir yilda nechta sayyohlar tashrif buyurishmoqda? Hozirgi kunda majmua qayta ta'mirlangandan beri kundan kunga sayyohlar soni ortib bormoqda. Yil davomida taxminan 10 minglab tashrifchilar kuzatiladi. Asosan bu tashrif mahalliy o'zimiz ziyoratchilar, shu bilan bir qatorda qo'shni respublikalar, Rossiya Federatsiyasi, Yevropa mamlakatlari va shu bilan bir qatorda Arab mamlakatlari va Turkiya davlatidan ham tashrifchilar keladi. Tarixga yuzlansak-da, bu yerda o'zi asosan qanaqa binolar va madrasalar bo'lgan? Shular haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Qadimdan bu yerda shu Buyuk ipak yo'li bir tarmoq o'tgan, shu sababdan bu yerda shu karvon saroy bo'lgan va shu bilan bir qatorda o'g'il va qiz bola madrasalari, masjid va Abu Muin Nasafiy hazratlarining maqbaralari bo'lgan. Bu ziyoratgoh sayyohlarni o'ziga nimasi bilan jalb qiladi? Ziyoratgoh asosan keluvchi turistlar olimning hayotiga va shu bilan bir qatorda tarix qadimdan saqlanib qolgan shu binolar va shu bilan bir qatorda mana shu hududdan topilgan kitoblar haqida ma'lumot olishga qiziqishadi. Asosan 2002-yilda tarixchi marhum Ubaydulla Uvatov domillarning tadqiqotlari natijasida Nasafiy hazratlarini ulamo ekanliklari haqida ma'lumot berilgan. 2018-yil 30 yanvarda prezidentimizning o'zlari bu yerga tashrif buyurib, qilinishi kerak bo'lgan ishlarga alohida aytganlaridan keyin 2018-21 yilda bu yerga hududi 2 gektarga kengaytirilib, yangi masjid, kutubxona, muzey, aqida maktabi, ma'muriy bino, tahoratxonalar qurilib, kelayotgan ziyoratchilar hamda sayyohlarga qulay joy sharoit qilib yaratib berilgan. Ziyoratgohda obodonlashtirish ishlari olib borilgandan so'ng bu yerda muzey ham tashkil qilingan. Bu yerdagi eng diqqatga sazovor bo'lgan narsa esa Qur'on kitobidir. Ma'lumotlarga qaraganda bu qo'lyozma 17 asrga oid. Qur'oni Karim 60×41 kattaligi Samarqand ipak qog'oziga qo'lyozma usulida yozilgan. Hatto endi noma'lum kim tomonidan yozilganligi va endi mana shu hududda majmua hududidan bu devor orasiga yashirilgan bo'lgan 1968-yilda yog'ingarchilik natijasida devor yiqilganda kitob topilgan. Endi devor yiqilish natijasida kitobni bir qancha varoqlari ajralib ketgan, keyinchalik 1975-yil kitobni jamlab Shahrisabzda restoratsiya qildirilgan Qur'oni Karim. Ziyoratgohning hovli qismida 11 asrga oid qadimiy quduq ham bor. Chuqurligi 13 metr bo'lgan mazkur quduqning suvi iste'molga yaroqli bo'lib, chelakda chig'iriq yordamida tortib olinadi. Shuningdek, Qutluq Qadamjo hududida 5 uzoq yillik tutlar ham mavjud bo'lib, ma'lumotlarga ko'ra ularning eng qadimiysi 1000 yoshdan oshgan, qolganlari esa 500 yoshdan 700 yoshgacha ekanligi aytilmoqda. Muhriddin Jalolov, Abulqosim Tilovatov, Ovoza informatsion dasturi uchun Qashqadaryodan.